Do'stlar, 2020-yil Cobalt oppoq rangda avtomobil, Cobalt ko'rinishlari, orqalab o'ylay parda qo'yilgan ekan, adashmasam. Bagaj qismini ko'rsatib ketaman. Assalomu alaykum. Qalaysiz, zo'rmisiz? Mashina siznikimi? Ha. Hech bilmayapsiz. 80. 80. Malades. Qo'yilgan probegi 26,000. Adresingiz? Ha, 2018-yil birinchi pozitsiya oppoq Cobalt. Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Jahongir va Xanjer Tog'o. Xanjer Tog'odan ko'pchilik norozi ekan do'stlar. Sababi bilmaysizmi nimaga? Bilmasam endi qimmat mashina chiqaramanmi? Aldab chiqaryapsizmi? Yo'q, sababini siz bilmasangiz o'zim aytaman. Xanjer Tog'o qarshini chiqaradigan Chiroqchi mashina bozorini chiqarmas ekan. Ertaga chiqaramizmi? Xudo xolasa do'stlar, ertaga 21 oktyabr kuni Chiroqchi mashina bozori chiqadi, albatta chiqadi. Xudo xolasa do'stlar, ertaga albatta Chiroqchi mashina bozori chiqadi. Qancha rus kanalida ham, Jahongir rus kanalida ham o'tib obuna bo'lib qo'ying, ikkala kanalga ham o'tkazib yubormaslik uchun. Darvoqa do'stlar, hozirgi bo'layotgan videomiz Cobalt avtomobilini so'raganlar uchun ayni video bo'ladi, sababi faqat Cobalt avtomobillari an'anaga muvofiq qolgan holda davom etamiz do'stlar. Shuning uchun do'stlar, kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib, shunday obuna bo'lib qo'ying. Video ostidan bir dona like tugmachasini bosgan bo'lsangiz, biz videoni boshlaymiz. Qisqacha reklama uchun uzr. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Tohir o'z kanalida roza kirishga start berildi. Biletlar soni 2000 ta, bir dona bilet narxi 700 rubl. Umumiy hisobda do'stlar 71 dona sovrin qo'yilgan. Birinchi o'ringa ko'rib turganlaringizda Nexia 2 avtomobili hamda 70 dona pulli konvert, 10 dona 100 dollarlik pulli konvert, 20 dona 5000 rubllik, 20 dona 4000 rubllik, 20 dona 3000 rubllik pulli konvert qo'yilgan do'stlar. O'yinda ishtirok etish uchun ushbu Sberbank karta raqamlari 700 rubl pulni tashlaysiz hamda chekini ushbu nomerlar orqali Telegram, WhatsAppdan jo'natsangiz sizga 100 zakot bilet rasmiylashtiriladi. Ko'rib turganlaringizda Nexia 2 avtomobil 2014-yilda ishlab chiqarilgan, bor yo'g'i 70,000 probeg yurgan, kraskasiga javob top-toza. Mashinani to'liq obzor videosi Tohruz kanalida joylashtirilgan hamda o'yin haqida ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Kanalga o'tish uchun kanal silkasini opisani hamda kommentariya qoldiraman. O'tib omadingizni sinab ko'ring do'stlar. Barchaga omad. Do'stlar, Cobalt avtomobil so'raganlar uchun qop-qora Cobalt yili 2015-yil, balonlar holati hozir ko'rsatamiz. Pastlari tumankalar yopiq. Aka, nechinchi pozitsiya bu? Birinchi pozitsiya do'stlar. 2015-yil, mana yon boshdan ko'rinishlari. Motor qismini ko'rsatib ketamiz. Joydan 1.5 abiom economizer. ABS system mana. Akkumulyatorlar holati yaxshi. Mashinada konditsioner yo'q ekan hali. Toza benzin ekan-a. Gaz qo'yilmagan. Balonlar holati yangi turibdi hali mana tishlari bilan turibdi ko'chalar. Kraskasi qanaqa mashinaning? Kraska toza. Top-toza ekan kraskasi. Shumalizasi bo'lgan yo'q. Mashinaning orqa tarafdan ko'rinishlari, orqa laboylar parda qo'yilgan ekan, adashmasam. Bagaj qismini ko'rsatib ketamiz. Taylari mana benzinda yuradi, top-toza. Mashina do'stlar, mana ruchnoy oyna ishlatgan, poli yo'q, rezin tashlab qo'yilgan, probeg 47,000. 47,000. Audio sistema mana, radnoy ortiqcha o'zgartirishlar yo'q. Salafanda turibdi sidinalar. Nech bo'lyapsa aka buni? 75,000. 75? Bo'lsa qancha aka? Soda lajans. 2015 aka. Necha yerga? 47,000. 47,000 yurgan. Kami bor-a 75 ta. Bozor so'rashdimi? Bozor so'radi. Bermagan narxingiz qancha? 71. 71 tepas ketadi. Variantga barterga farqi yo'q. Boshdan qancha bersa variantga? Kechamiz aka. Yarmini bersa chiqar qolgan 1 yilga. Shunday. Telefon nomeringiz 97 070 1540. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. 4 ta mashinaning egasi 1 kishi ekan do'stlar. Cobalt so'raganlar uchun Cobalt avtomobil hozir 1 mitaga. 2018-yil birinchi pozitsiya oppoq Cobalt. 2018 dekabr oyida chiqqan ekan. Birinchi pozitsiya, motor qismini ko'rsatib ketamiz. Siz joydan 1.5 abion ikkinchi ayzerlar bo'lsa kerak, ABS system, energiya yangi akkumulyator changlari bilan turibdi hali. Konditsioner yo'q. Mashina toza benzin. Benzin ekan-a?
Mana balonlar holatli yangi turdi. Kapalar zavodski. Mashina salon qismi oyna chiroyotganlar ruchnoy probega 14234 yurgan. Taylari poli yo'q, rezin yo'q ekan. Mashinalar mana audio tizimlar hamma narsasi sirlarinda ortiqcha o'zgartirishlar yo'q. Salfanlarda turibdi. Bagajni ochish iloji bor ekan. Akani o'zi ochadi kalitni. Bagajni ochib yuborasizmi aka? Mashinaning orqa tarafdan ko'rinishlari. Mana taylar. Zapaskalar yangi turibdi, tushmagan. Mashina toza benzin, gaz usunovka qilingan yo'q. Kraska bo'lmasa kerak aka. Hamma joy 100% toza radnoy. Nech pul deyapsiz? Mazun deb turgan. 85? Yo'q, 90. 90 a? Bo'lishchi aka. Biror nima o'tib beradi. Kamba bor, bozor so'rashdimi? Yo'q. Bermagan narxingiz. 82 qilsa beraman. Bermadingiz? 90 dan kami borlik. Telefon nomeringiz 97 97lik 311 311 82 82 62. 85 ketami aka? Kelishamiz. Kelishasiz, ketishi mumkin. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin do'stlar. Do'stlar, ko'rib turganlarimiz Cobalt avtomobil oppoq rangda 2019-yil 2-pozitsiyasi. Balonlar mana zavodski kalpaklarda turibdi. Holati zo'r. Tankalari ochiq ikkalasini. 2-pozitsiya. Motor qismini ko'rsatib ketamiz. 1.5 abiom, ABS system, energiya yangi akkumulyator zavodski. Kondisioner bor, lyuks kondisioner. Benzin ekan aka. Top toza benzin. Holatlari zo'r. Mashinani orqa tarafdan ko'rsatamiz, iloji bo'lsa. Orqa tarafdan ko'rinishlari. Kraskasi qanaqa aka? Petnolari bor-a? Mayda-mayda petnosi bo'lgan ekan. Salonlari 4 ta stiklo podyomlik kafolojlar. Poli yo'q, rezin tashlab qo'yilgan, probegi 26000. Audio tizimlar hamma narsasi radnoy, barlari bor ekan. Salofanda turibdi sidinalari. Bagajni ochib yuborasizmi? Ha, bir ochingmi? Etaydi. Ochildimi? Mashina bagaj qismi, zapaskalari hali gaz qo'yilgan yo'q, top toza benzinda yuradi. Mashina shumalizasi bo'lgan? Shu orqasi betta bo'lgan shu. Shumka qilingan, ha? Masha bo'lgan. Yo'q, mana bu. Mashina nech pul deyapsiz? 90 bilan kam. 90 bilan kami bor. Bo'lish qanchaga? Kelishapti. Buram o'tadi. Bermagan narxingiz qanchaga? 87 beraman. 87 ga tepas ketadi. Variantga barterga qanaqa? Barterga bu variant bo'lmaydi. Barter bo'lishi mumkin. Telefon nomeringiz 91 91lik 212 212 27 44. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin do'stlar. Do'stlar, Cobalt so'raganda uchun mana GSV rangda 2014-yil 2 euro Cobalt avtomobili. Tumankalar ochiq, balonlar holati mana zavodski kalpaklar turibdi. Mashinani bu tarafdan ko'rsatamiz. Mana holatlari. Shu joyda motor qismini ko'rsatib ketamiz. 1.5 abiom, economizer, akkumulyatorlar holati mana. Yangi akkumulyator, ABS system. Kondisioner bor ekan, mashina 2 euro. O'zim yurganman-da, mashina. Benzin ekan toza. Mana balonlari yangi turibdi hali. Kalpaklarda turibdi. Assalomu alaykum. Qalaysiz, zo'rmisiz? Mashina siznikimi? Ha. Nech pul deyapsiz? 80. 80 a? Malades. Salom ayting endi shuncha qamay. Salom. Ha, to'y bo'ldi. Mashinani shumalasiz yo'q ekan a? Orqa tarafdan ko'rinishlari. Kraskasi qanaqa aka? Top toza buferga chiqadimi? Top toza. 2 euro. 2 euro oldi taraf mana. Stiklo podyom, orqasi ruchnoy bo'ladi. Poli bor, rezin tashalgan, probek 170 ming do'stlar mana.
o'chib qoldi. Xo'p, mana audio sistemalari, barlari bor. Bagajni ochib yuborasiz menga. Ikki marta bossangiz mana. Mana bagaj qismi do'stlar. Zapaskalari, mashina top-toza benzinda yurgan, gaz qo'yilgan yo'q ekan. Gaz shu vaqtgacha qo'yilgan yo'q-a, aka? Yo'q, yo'q. Nech millionlik mashina? 80 million. 80? Bo'lish qancha, aka? Kelishini. Bozor so'rashdimi? 76 so'radi. 76 bermadingiz. Tepasi ketadimi, aka? 76 ning tepasi bor ekan. Variantga bartergach? Yo'q, naqd. Telefon nomeringiz? 90lik 517 71 71. Telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin, do'stlar. Do'stlar, 2020-yil Cobalt oppoq rangda avtomobil, Cobalt avtomobil 2020-yil. Ikkinchi pozitsiya, tumankalar ochiq, balonlar mana zavodskiy kalpa, yangi turibdi balonlar, hozir ko'rsatamiz uni ham. Shu joydan motor qismini ko'rsatib ketamiz do'stlar. Mana 1.5 abyom, ABS sistem, enerji, yangi akkumulyator do'stlar, mana. Konditsioner bor ekan. Holati zo'r mana. Benzin aka toza. Benzin ekan. Mashina balonlar mana gulchalari bilan turibdi, yangi holati. Kraskasi qanaqa mashina? Mashina orqa tarafdan ko'rinishlar. Tog'a, bir minut. Eshingizni shuna ochaylik. Mashina mana salon qismi 4 ta stiklo podyomlik, katta bagajni 7000 yurgan ekan. 7000 ekan. Kraskasi qanaqa mashina? Yo'q, kraska yo'q-a, top-toza. Poliya ham yo'q, rezin qo'yilgan yo'q hali. Avto sistemalar radnoy, hamma narsasi o'ziniki. Bari bor ekan. Holatlar zo'r. Bagajni ochib yuborasizmi? Ochib. Oching, oching, mayli. Mashina mana bagaj qismi. Tay qismlar top-toza, zapaskalari mashina shu vaqtgacha benzinda yurgan. Gaz ustanovka qilingan yo'q. Ag'voqiga, yo'q, bozorga mana o'zgargan. Mana yonboshdan ko'rinishlari. Nech bo'lyapti mashina? 103. 103. Bozor so'rashdimi? Yo'q, endi. Endi ha, nasib bo'lsa. Ko'ngil qancha? Kelishamiz. Kelishasiz? Variantga, barterga qanaqa? Variantga. 95 lik ketadimi? 95 tepasichi. 100 atrof. Tep tekisi 100 ketadi. Telefon nomeringiz? 90 lik. 90 lik? 607. 607. 77 70. 77 70. Do'stlar, yangi Cobalt avtomobil, telefon qilib savdo qilishlaringiz mumkin. 2020, bor yo'g'i 7 km yurgan. 7000. 7000.